Istiqlol sharofati bilan inson omiliga e'tibor qaratilib, inson manfaati bosh masala sifatida qaralmoqda. Joriy yilning xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yil deb e'lon qilinish ham ushbu e'tiborning hayotiy ifodasidir. Navbatdagi lavhalarimiz bu borada tumanimizdagi xalq qabulxonasi va fuqarolik ishlari bo'yicha sudi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida. Inson manfaati har narsadan ustun. Bu tamoyil mana 26 yildirki hayotiy shiorga aylandi. 70, balki undan ham ko'p yillar davomida hayotidagi kamchilikni o'zgalar tomonidan qoliplashtirib qo'yilgan turmush tarzini qismatda bori deb qabul qilib, ezilib, qaddi bukilib yashagan xalqimiz uchun bu shior naqadar qadrli ekanini his qilish qiyin emas. Xalq o'zini tanigan, o'zligini anglagan kun, o'zgarishning eng ulug', eng aziz kuni. Mustaqillik har dilga, har uyga, ona yurtning har bir go'shasiga nur baxsh etdi. Ana shu nur og'ushida o'z kelajagi tomon intilayotgan xalq hayotga mustaqillik yillarining har bir lahzasida betakror o'zgarishlar baxsh etdi. Birinchi prezidentimiz Islom Karimov tomonidan olib borilgan puxta o'ylangan davlat siyosati mustaqillik davrining har bir yilini o'ziga xos nom bilan atab, yillar nomlariga monand ishlab chiqilgan davlat dasturlari doirasida amalga oshirilgan mislsiz ezgu ishlar xalq bilan davlatning bir-biriga yaqinlashuviga mustahkam zamin yaratdi. Ana shu zamindan kelib chiqib, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev konstitutsiyamiz qabul qilinganining 24 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda 2017 yilga xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb nom bergan lahzalar O'zbekiston xalqi uchun unutilmas tarixiy kun bo'lib qoldi. Shu kundan boshlab prezident barcha bo'g'indagi rahbarlarga qat'iy talab qo'ydi. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Juda qisqa fursatda prezidentimizning bu talabi davlat boshqaruvida kundalik shiorga aylandi va davlat idoralari bilan xalq o'rtasidagi byurokratik to'siqlar olib tashlandi. Yangi 2017 yil shodiyonalari arafasida prezident o'ta muhim nihoyatda xalqparvar hujjatni imzoladi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon matbuotda e'lon qilindi. Ushbu farmonga muvofiq mamlakatimizning barcha hududlarida, eng chekka tumanlarda ham O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalari tashkil etilib, xalq bilan erkin to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish uchun barcha zarur sharoitlar yaratildi. Farmonga muvofiq tashkil qilingan xalq qabulxonalarida oddiy odamlarning murojaatlari nafaqat tinglanmoqda, balki juda qisqa fursatlarda samarali hal etilmoqda. Joriy yilning o'tgan 7 oyi davomida tumanimizdagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti xalq qabulxonasiga fuqarolar tomonidan 371 ta murojaat kelib tushdi. Shundan 122 tasi xalq qabulxonasi tomonidan ko'rib chiqildi. Qolganlari esa tegishli idora va tashkilotlarga yuborildi. Darvoqe, bugun xalqimiz dilidagi dardu tashvishlarini ichiga yutib yoki turli idoralar eshiklarida sargardon bo'lib yurishayotgani yo'q. Uning dardini tinglovchi, muammolarga yelka tutuvchi qudratli g'amxo'r davlat bor. Bundan ham muhimi, xalq orasiga dadil kirib borib, uning tashvishlariga yelka tutib, og'irni yengil qilmoqqa har lahza shay prezident bor. Avvallari haftaning ma'lum bir kunida hokimlar, prokuror yoki sudyalarning qabul kunlari bo'lardi. Davlat idoralari rahbarlari fuqarolar murojaatlari bilan tanishib, muammolarni hal etishlari uchun bunday shunchaki qabul kunlari hech narsani hal qilmas edi. Prezidentimiz bu kabi xo'ja ko'rsin qabilidagi qabul kunlariga barham berdi. Oddiygina misol, joriy yilning o'tgan 7 oyi davomida tumandagi xalq qabulxonasi tomonidan 390 ta turli mavzudagi tadbirlar o'tkazilib, xalqning murojaat va takliflari qabul qilindi. Tuman hokimi shaxsan xalq orasiga kirib, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlarida 47 marta sayyor qabullar o'tkazdi. Tuman prokuror tomonidan o'tkazilgan 45 ta, ichki ishlar bo'limi boshlig'i tomonidan o'tkazilgan 44 ta ochiqdan-ochiq muloqotlar, boshqa idora va tashkilotlar rahbarlari ishtirokidagi 247 marta uyushtirilgan yuzma-yuz uchrashuvlar jarayonida tumanimiz aholisi hayotga oid yechimini kutayotgan muammolarga barham berilganining o'zi davlat idoralari bilan oddiy mehnatkash xalq o'rtasida samimiy munosabatlarning mustahkamlanishida muhim omil bo'ldi.